Bu xotinga uylanayotganimda ko'zim qayoqda edi. Kampirlarga o'xshab o'ranib olgan. Biror marta meni kelishimga chiroyli bo'lib kutib olganini eslamayman. Tavba, tavba. Sal bunda o'ziga qarab yursa bo'lmaydimi? Tinchlikmi? Uncha tikildiz dadasi? Yo biror joyingiz og'riyaptimi? Yaxshiman. Sen ham boshqa ayollar kabi sal bunda o'zingga qarab ochilib, ziynatlanib yursang bo'lmaydimi? Nima deganingiz dadasi? Axir uydaman-ku. Birovlar uchun boshqalar uchun ziynatlanish yaxshi emas. Ko'chada boshqalar uchun ziynatlanish yaxshi emas. To'g'ri, lekin uyda men uchun, ering uchun sal bunda o'zingga qarab ochilib yursang bo'lmaydimi? Nima, endi yoqmay qoldimmi? Yo ko'chada boshqalarni topib oldingizmi? Senga biror gapni gapirib tushuntirish azob. O'zingni bilganingdan qolmaysan. Mayli. Men rahmatli do'stim Zokirnikiga kelib, fotiha qilib, keyin ishga ketaman. Zokir akani o'tib ketganiga ancha bo'lgan-ku, nima qilasiz ularni yarasini yangilab? Ey inson, o'sha do'stimni ertaga marakasi. Oshnog'ayni bilan 3-4 so'm pul to'plaganmiz. Mayda chuyda qilib tashab chiqaman. Mayli, men ketdim. Ilohim, tinchlik bo'lsin. Men ketdim. Yaxshi boring dadasi. Yaxshi o'tiringlar. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kela yaxshimisiz? Xafa bo'lmasa o'tiribsizlar. Endi bandalik. Do'stim juda yaxshi odam. Oz bo'lsa ham mana bu narsalarni olib qo'yasiz. Ha nima qilardingiz? Shuncha narsa ko'tarib ovora bo'lib. Ovorasi bormi la iloha? Endi yana qanaqa xizmat bo'lsa, bemalol tortinmasdan aytib olasiz. Doniyor aka, ha bu o'zingiz ham tez-tez kelib turing. Odamni chanqatmasdan. Hozir opa. Mana meni vizitka. Qo'ng'iroq qilarsiz? Mayli aka. Qurg'ur. Juda go'zal ayolda. Ey, aza kiyimida bo'lishiga qaramasdan shundoq yurakni yondiryapti-ya. Avval do'stim tirikligida ko'z suzsa ham qaramagandim. Endichi. Hozirgi gapi yuragimni o'ynatib yubordi. Bu ayol o't, o't. Alo, eshitaman. Doniyor aka, rasmlarimni ko'rdingizmi? Ha, jonim, ko'rdim. Ha, bu kuydirib tashlayapsiz-ku, kuydirib. Qandoq sovsam ekan deb o'ylanib turibman. Agar sovutkingiz kelsa, biznikiga keling. O'zim sovutaman. Xo'p, siz kelsangiz uchib boraman. Qachon boray? Bugun kechga kela qoling. Faqat xotinchangizdan qo'rqmaysizmi? Ey. Xotinimdan qo'rqadigan bo'lsam, ko'chada yurmasdim. Kutaman. Bo'ldi. Bu oqshom siznikida bo'laman. Xo'p. Ey onasi. Ey dadasi, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Nima turibsiz? Choy ichasizmi? Choy ichmayman. Ketaman. Plastigimni olib chiq. Xo'p, hozir.
qilgan pardozini qarang. Bu yarashmagan odamga yarashmas ekanda. Yana qayoqqa ketyapsiz? Do'stlar bilan toqqa ketyapman. Dadasi, sizdan bir iltimos. Shu safar bormay qo'ya qoling toqqa. Qanaqadir yuragim g'ashda. Ey, endi seni ko'ynik deb men tog'dan qolishim kerakmi? Ey, ko'p gapirma. Men ishlarimga umuman aralashma. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom qizim. Qalaysan? Dadajon, sizga sovg'am bor. Sovg'a? Yaxshi. Bu sovg'ani hali ko'raman, xo'p qizim. Eshli qiz bo'lib o'tirgan. To'polon qilma. Mayli, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar. Qizim, to'xta sen, to'xta qizim. Yaxshi yetib keldingizmi? Siz chaqirasiz, kelmayman. Uchib keldim, jon. Nima? Yana xotiningizmi? Sizga xotiningizdan ruxsat olib keling degandim-ku. Qarang. Xalitdan boshladi qo'ng'iroq qilishni. Shu telefonni o'chirib qo'ysam qutulamadim. O'chirib qo'y. Qarayman. Endi bizga hech kim xalaqit bermaydi. Qani? Yonimga keling. Xonada tez yetib keling. Hozir. Alo. Alo qizim. Qizimga nima bo'ldi? Nimaga jimsan, gapir. Kecha sizni ortingizdan yugurib chiqib ketdi. Ko'chaga chiqib qarasam, yiqilib bosh katta toshga tushibdi. Sizga necha marta qo'ng'iroq qildim. Telefoningizni ko'tarmadingiz, dadasi. Operatsiya qilishyapti, ahvol og'ir deyshyapti. Qayerlarda yuribsiz? Tezroq keling. Operatsiya qilyapti. Hozir boraman. Hozir boraman. Alo. Alo. Jonim. Eshitaman. Yaxshi yetib oldingizmi? Ey, menga qara, shayton urg'ochisi. Menga. Sen meni yo'ldan urding. Meni kasrim qizimga urdi. Qizim kasalxonada operatsiya bo'lyapti. Menga umuman telefon qilma. Umuman telefon qilma, tushundingmi? Kasrim sen yurdi bolam. Men nojit otangni kechir. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Iymon bir libosdirki, Alloh uni xohlagan kimsaga kiydiradi. Agar banda zino qilsa, undan libos yechib olinadi. Bordi-yu tavba qilsa, unga iymon libosi qaytariladi. Abu Dovud, Termiziy rivoyati.